Assalamu alaikum qadrli talabalar. Bugungi mavzumiz bolalar psixologiyasi o'quv fani sifatida. Rejalarimiz 1. Bolalar psixologiyasi fanining maqsadi, vazifalari, predmeti. 2. Rejamiz bolalar psixologiyasi fanining asosiy kategoriyalari. 3. Rejamiz esa bolalar psixologiyasi fanining boshqa fanlar bilan aloqasi. 4. Rejamiz bolalar psixologiyasi nazariya va amaliyot. Bolalar psixologiyasi muhim fanlardan biri bo'lib, u 19. asrning 2. yarmida umumiy psixologiyadan mustaqil fan sifatida ajralib chiqqan. Bolalar psixologiyasi bolalarni o'rganuvchi fandir. Biroq bolalarni faqat bolalar psixologiyasi emas, balki boshqa fanlar ham o'rganadi. Bolalar psixologiyasi bolalarni maxsus tarzda psixologik jihatdan o'rganadi. Bola rivojlanishining turli tomonini har xil fanlar, anatomiya, fiziologiya, oliy nerv faoliyati fiziologiyasi va boshqa fanlar o'rganadi. Tug'ilgandan yetuklik davrigacha bola psixik taraqqiyotini o'rganish esa psixologik bilimlarning maxsus sohasi, bolalar psixologiyasi fanining zimmasidadir. Chunki bolalar psixologiyasi bola psixik taraqqiyotining qonuniyatlari, rivojlanishining turli bosqichlarida bola psixikasiga xos xususiyatlarini o'rganuvchi fandir. Elkonin yozganidek, bola jamiyat a'zosi va shaxs sifatida shakllanib borarkan, uning psixikasi rivojlanib, olamni aks ettirish qobiliyati go'daklikdan yetuklik davrigacha murakkablashib va takomillashib boradi. Ushbu jarayonning o'ziga xos xususiyatlari uning qonuniyatlarini bolalar psixologiyasi tadqiq etadi. Abuhova ta'kidlaganidek, bolalar psixologiyasi fanining predmeti tarixan o'zgarib borgan. Bugungi kunda bolalar psixologiyasi fanining predmeti antagenezdagi psixik taraqqiyotning umumiy qonuniyatlarini yosh davrlarini bir yosh davrdan boshqasiga o'tish sabablarini aniqlashdan iboratdir. Bolalar psixologiyasi predmetining muhim tomonlaridan biri turli yoshdagi bolalarda sezgi, idrok, diqqat, xotira, nutq, tafakkur, xayol, hissiyot va iroda kabi psixik jarayonlar va holatlarning namoyon bo'lishi, taraqqiy etishi hamda takomillashuvining qonuniyatlarini o'rganishdan iboratdir. Bolalar psixologiyasi bola shaxsiy psixologik xususiyatlarining tarkib topishi va bolalar shaxsining tarkib topishi faol ta'sir qiluvchi omillarni chuqur analiz qiladi. Ma'lumki, bola shaxsi va uning shaxsiy psixologik xususiyatlari qandaydir tasodifiy omillarning tartibsiz ta'sir etishi natijasida emas, balki muayyan konkret omillarning qonuniy ta'sir etish natijasida tarkib topadi. Ana shu muhim qonuniy tarzda ta'sir qiladigan omillarni ochish va isbotlash bilan bolalar psixologiyasi shug'ullanadi. Barkamol shaxsni tarbiyalashda bolaning dunyoga kelgandan boshlab to voyaga yetguniga qadar bo'lgan davrdagi psixologik xususiyatlarni bilish tarbiyachilar, pedagoglar, ota-onalar uchun muhim ahamiyatga ega. Nima uchun aynan tarbiyachilar, pedagoglar, ota-onalar? Chunki tarbiyachilar maktabgacha yoshdan boshlab maktabga chiqquncha bolalar tarbiyasi bilan shug'ullanadi. Ular nafaqat bolalarga tarbiya beradi, ularga tarbiya berishda ularning individual psixologik xususiyatlarini hisobga olishi va har bir yosh davrida, ya'ni kichik guruh davrida, o'rta guruh davrida, katta guruh davrida, tayyorlov guruhi davridagi bolalarning psixologik xususiyatlari, ularning holatlari, ularda kechadigan psixik jarayonlarning o'zgarishi haqida to'liq ma'lumotlarga ega bo'lishi kerak. Pedagoglar ham, ya'ni bolalarga ta'lim bergandan keyin ularning psixologik xususiyatlari, psixologik jarayonlarni to'liq bilishi kerak. Ota-onalar ham pedagog, ham psixolog, ham ota-ona sifatida bolalarning individual xususiyatlarini, ularning psixologiyasini yaxshi bilsagina bola tarbiyasida kam xatoliklarga yo'l qo'yadi va o'zi ko'ngildagidek ko'p chiroyli qilib bolalarni voyaga yetkazishda yordam beradi. Agar pediatr bolalarning jismoniy salomatligi bilan shug'ullansa, bolalar psixologiyasi bola psixikasining qanchalik to'g'ri rivojlanayotganini va faoliyat ko'rsatayotganini bordi-yu, bu sohada kamchilik bo'lsa, uning nimaning hisobiga kompensatsiyalash mumkinligini o'rganadi. Bolalar psixologiyasi fanining asosiy e'tibori tug'ilgandan yetuklik davrigacha inson psixikasi va ongiga qanday rivojlanishiga qaratilgan. Bolalar psixologiyasi fanining asosiy kategoriyalari. Bolalar psixologiyasi fanining asosiy kategoriyalari, ya'ni tushunchalar qatoriga quyidagilarni kiritish mumkin. Yosh, bolalik,
taraqqiyot, o'sish, determinizm, getiraxronlik va tizimlilik. Yosh. Yosh bu individ psixik taraqqiyotining aniq vaqt chegarasiga ega bo'lgan bosqichi. Psixik taraqqiyotning har bir bosqichida individda muayyan fiziologik va psixologik o'zgarishlar kuzatiladi. Bolalik. Bolalik antagenezning dastlabki davrlarini belgilash uchun qo'llaniladigan tushuncha, ya'ni tug'ilgandan o'smirlikgacha bo'lgan davr. Ya'ni bunda aytishimiz mumkinki, o'smirlikgacha bo'lgan bola hali bular bola hisoblanadi. Yosh davrlarning an'anaviy tasnifiga ko'ra bolalik, chaqaloqlik tug'ilgandan 1 oylikgacha bo'lgan davr, go'daklik 1 oylikdan 1 yoshgacha bo'lgan davr, ilk bolalik davri 1 yoshdan 3 yoshgacha bo'lgan davr, maktabgacha yosh davri 3 yoshdan 6-7 yoshgacha bo'lgan davr va kichik maktab yosh davri 6-7 yoshdan 10-11 yoshgacha bo'lgan davrlarni o'z ichiga oladi. Ya'ni bu davrlar bolalik davri deb hisoblanib va bunda bu davrni asosan bolalar psixologiyasi to'liq o'rganadi va tadqiq etadi. Taraqqiyot. Taraqqiyot esa narsa yoki hodisalarning vaqt o'tishi bilan miqdor va sifat jihatdan o'zgarish natijasida yuqoriroq darajaga ko'tarilishi. Psixik taraqqiyot esa tug'ilgandan boshlab yosh davrlar o'tishi bilan psixikaning faoliyat takomillashishidir. Psixik taraqqiyot bolaning insoniyat tarixi davomida to'plangan bilim va tajribalarini o'zlashtirish hamda shaxs sifatida shakllanib borish jarayonidan iborat. Odatda psixologiyada xronologik va psixologik yosh ajratiladi. Xronologik yosh inson tug'ilgandan boshlab necha yoshgacha yashagani hisoblanadi. Psixologik yosh esa inson psixik rivojlanish darajasini aks ettirib, ko'pincha aqliy yosh deb ataladi. Aqliy yosh turli yoshdagi odamlar uchun mo'ljallangan maxsus test topshiriqlar orqali aniqlanadi. Determinizm prinsipi. Psixikaning turmush tarzi bilan belgilanishi va turmush tarzining o'zgarishiga qarab o'zgarishini anglatadi. Getraxronlik. Getraxronlik bir vaqtning o'zida bo'lmagan har xil tezlikda rivojlanish, ya'ni antagenezda organizmning individual va funksional tizimlanishini shakllantirish. Ya'ni pedagogika va psixologiyada u sezgir davrlar tushunchalari bilan chambarchas bog'liq. Ya'ni getraxronlik deganda, masalan, maktabgacha yoshdagi bolalarni oladigan bo'lsak, 5-6 yoshdagi bola qaysidirida xotirasi kuchli rivojlanadi, qaysi birida sezgisi kuchli rivojlanadi. Ya'ni 1 yosh davridagi bolalar, ya'ni har biri alohida, ya'ni bir-biriga nisbatan biri oldin, birisi keyin, biri keyin rivojlanishi, ya'ni bu getraxronlik, ya'ni bir xil da rivojlanmaydi. Yosh davrlari bir xil bo'lsa ham, ya'ni bolalarning individual psixologik individual rivojlanishi turli xil bo'lishi, bu ya'ni getraxronlik davri deb nomlanadi. Falsafa va bolalar psixologiyasi. Falsafa tabiat, jamiyat va inson taraqqiyotining eng umumiy qoidalari haqidagi fandir. Falsafa qonunlari boshqa fanlarning, shu jumladan bolalar psixologiyasi fanining qonunlari bo'lib hisoblanadi. Masalan, falsafa qonunlari orasida dialektika ta'limotining 3 qonuni, qarama-qarshiliklar birligi va kurash, miqdor o'zgarishlarning sifat o'zgarishlariga o'tish, inkorni inkor etish qonunlarining asosiy o'rnini egallaydi. Pedagogika va bolalar psixologiyasi. Pedagogika va ta'lim tarbiya qonunlari metod va usullari haqidagi fandir. U ta'lim tarbiyaning maqsadi va voqealarni ularning shaxs taraqqiyoti va jamiyat hayotidagi o'rnini ochib beradi. Pedagogika va psixologiya fanlarining insonga ta'lim va tarbiya berish sohasidagi hamkorligini chuqur tarixga ega. Pedagogika va bolalar psixologiyasi. Pedagogika, ta'lim va tarbiya qonunlari, metod va usullar haqidagi fan. U ta'lim tarbiyaning maqsad va vazifalarini, ularning shaxs taraqqiyoti va jamiyat hayotidagi o'rnini ochib beradi. Pedagogika va psixologiya fanlarining insonga ta'lim va tarbiya berish sohasidagi hamkorligini chuqur tahlil etadi. Pedagogika va bolalar psixologiyasi. O'z davrida mashhur rus pedagogi Ushinskiy pedagogika barkamol shaxs tarbiyasining rejasini ishlab chiqish uchun inson haqidagi barcha fanlarning yutuqlarga tayanish kerakligi, bu fanlar orasida esa psixologiya markaziy o'rin egallashini ta'kidlagan edi.
Bolaga ta'lim va tarbiya berishga oid vazifalarni hal etishda pedagogika qanday qilib ta'lim tarbiya berish kerakligini aytsa, psixologiya nima uchun aynan shunday qilish kerakligini aniqlaydi. Masalan, pedagogika maktabgacha yoshdagi bolalar ta'limi va tarbiyasida o'yin usullaridan foydalanish kerakligini ta'kidlaydi. Psixologiya esa buning sababi ushbu yosh davrda yetakchi faoliyat ekanligini tushuntirib o'tadi. Tibbiyot va bolalar psixologiyasi. Tibbiyot inson salomatligi va kasalliklari, kasalliklarning oldini olish va ularni davolash, shuningdek salomatlikni mustahkamlash haqidagi fan. Tibbiyot va psixologiyaning o'zaro hamkorligi natijasida psixosomatika, psixologik omillarning salomatlikka, kasalliklar kelib chiqishiga ta'sirini o'rganadi. Bolalarda uchraydigan ko'pgina kasalliklarning manbai psixologik xarakterga ega. Masalan, tadqiqotlarning ko'rsatishicha, bronxial astma bilan og'rigan kasallarning ko'pchiligi bolalikdan ota-onalari emotsiyalarni erkin ifodalash tashabbus ko'rsatish imkoniyatlarini chegaralaganlar. Umumiy psixologiya va bolalar psixologiyasi. Umumiy psixologiya umumiy psixologik qonuniyatlarni, psixologiyaning nazariy tamoyillarini, asosiy kategoriyalarini, metodlarini o'rganuvchi nazariy va eksperimental tadqiqotlardir. Masalan, umumiy psixologiya tafakkur faoliyatining xususiyatlari, tafakkur turlari va operatsiyalar haqida umumiy tasavvurlarni hosil qiladi. Umumiy psixologiyaning bolalar psixologiyasi bilan yanada aloqadorligi, bolalar psixologiyasi esa turli yosh bosqichlarda tafakkurning qanday xususiyatlar kasb etishini, tafakkurning qanday rivojlanishini o'rganadi. Bunda albatta umumiy psixologiyadagi tasavvurlarga tayanadi, uning metodlar va kategoriyalaridan foydalanadi. Ijtimoiy psixologiya va bolalar psixologiyasi. Ijtimoiy psixologiya psixologiya fanining tarmog'i bo'lib, insonlarning ijtimoiy guruhlarga mansubligi bilan taqozalangan xulq-atvor va faoliyatni, shuningdek, shu ijtimoiy guruhlashning o'zini o'rganish bilan shug'ullanadi. Ijtimoiy psixologiya va bolalar psixologiyasi. Ijtimoiy psixologiya psixologiya fanining tarmog'i bo'lib, u insonlarning ijtimoiy guruhlarga mansubligi bilan taqozalangan xulq-atvor va faoliyatni, shuningdek, shu ijtimoiy guruhlarning o'zini o'rganish bilan shug'ullanadi. Bolalar psixologiyasi bola psixik taraqqiyotini o'rganar ekan, albatta bolalar guruhlari, bu guruhda bolalar o'rtasida amalga oshuvchi munosabatlarni e'tibordan chetda qoldirmaydi. Bolalar psixologiyasi ayniqsa bolaning tengdoshlari va kattalar bilan bo'lgan muloqoti va uning bola rivojlanishiga ta'sirini o'rganishga alohida e'tibor qaratadi. Bolalar psixologiyasi fanining yosh psixologiyasi tarkibidagi o'rni. Bolalar psixologiyasi yosh psixologiyasi fanining bo'limlaridan biridir. Yosh psixologiyasining shu jumladan bolalar psixologiyasining psixologiya fanidagi boshqa tarmoqlardan farqi shundaki, u psixik hodisalarning o'zini emas, balki rivojlanish va yosh bilan bog'liq ravishda o'zgarishini tadqiq etadi. Ushbu muammolarni hal etish uchun inson hayotining har bir bosqichida bolalikda, o'spirinlikda, yetuklik va qarilikda uning psixikasidagi o'zgarishlarni chuqur o'rganishni talab etadi. Ayrim o'rinlarda bolalar psixologiyasiga sinonim sifatida genetik psixologiya tushunchasini ishlatilmoqda. Bu holatni to'g'ri deb hisoblash mumkin emas, chunki genetik psixologiya psixik jarayonlarning paydo bo'lishi va rivojlanishini o'rganadi. Yosh psixologiyasining bugungi kundagi eng muhim muammolari quyidagilardan iborat. Turli psixofiziologik funksiyalarning yoshga oid me'yorlarini ilmiy jihatdan asoslab berish, individ va shaxsning yetuklik mezonlarini va namunalarini aniqlash, hayotning turli bosqichlarida insonlarning real va potensial imkoniyatlarini qanday bo'lishini aniqlash, inson va hayotning dastlabki bosqichlarida uning kelgusidagi taraqqiyotida qanday rol o'ynashini tushunish va ilmiy bashorat qilish. Bolalar psixologiyasi fanining nazariy va amaliy vazifalariga quyidagilar kiradi. Birinchi, turli yoshdagi bolalarga xos bo'lgan psixologik xususiyatlarni, ya'ni bolalarning idrokiga, sezgi tuyg'ulariga, diqqatiga va xotirasiga
nutqiga va tafakkuriga, xayoliga, irodasiga xos xususiyatlarni o'rganish. Ikkinchidan, bolaning psixik taraqqiyotiga faol ta'sir qiluvchi omillarni aniqlab berish. Uchinchi, turli yoshdagi bolalarning rivojlanishiga xos bo'lgan qonuniyatlarni o'rganish. To'rtinchidan, bola shaxsi va shaxsiga xos bo'lgan psixologik xususiyatlarni o'rganish. Beshinchidan, bolani maktab ta'limiga tayyorlash. Oltinchidan esa, maktabda muvaffaqiyatli o'qish uchun bolaning qanday aqliy jarayonlarni faollashtirish. 7-da ta'lim jarayonida bolaning mustaqil ijodiy faol tafakkurini shakllantirish. 8-chi ta'lim tarbiya jarayonida bolaning maxsus qobiliyatlarini shakllantirish. 9-chi ta'lim tarbiya ishlarining psixologik mazmunini ochib berishdan iboratdir. Psixologiya fani nazariyasi va amaliyoti ajralmas birlikni tashkil etadi. Albatta, ular orasida muayyan fanlar mavjud. O'rtadagi farqlar ularning maqsadlari, konseptual apparati, metodologiyasi va ular doirasida amalga oshiriladigan chora-tadbirlarga yaqqol namoyon bo'ladi. Psixologiya fani nazariyasi va amaliyoti ajralmas birlikni tashkil etadi. Albatta, ular orasida muayyan farqlar mavjud. O'rtadagi farqlar ularning maqsadlari, konseptual apparati, metodologiyasi va ular doirasida amalga oshiriladigan chora-tadbirlarda yaqqol namoyon bo'ladi. Nazariy izlanishlarda qo'llanilayotgan metodlarning ishonchliligi, validligi, reprezentativligi muhim ahamiyat kasb etsa, amaliy psixologiyada bular asosiy rol o'ynamaydi. Shunga qaramay, bola psixik taraqqiyotiga xos qonuniyatlar va nazariy bilimlarni egallabgina haqiqiy professional mutaxassis psixolog, tarbiyachi bo'lib yetishish mumkin. Qadrli talabalar, bugungi mavzumuzdagi beriladigan ma'lumotlar shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.